assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan tiyme kanali do'stlar bugun biz siz bilan telefonimizni памят ni ya'ni xotirasini kengaytirish yo'llarini yana bittasini o'rganib chiqamiz bu usul jamiki androidlarda ish beradi e, mana shu men sizga hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan programmani ya'ni prиложения ni agar siz o'rnatib oladigan bo'lsangiz sizga albatta bu, siz, bu prilojeniya yordam beradi demak boshladik ushbu приложение sx provodnik deb ataladi buni siz telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin va yana agar sizda play market bo'lsa play market ochilgan bo'lsa albatta play marketdan ham yuklab olishingiz mumkin bo'ladi demak проводникka ki kiramiz buni sizga men ozgina tushuntirib o'tib o'tishim kerak bo'ladi mana проводникka ki kirdik endi biz buni анализировать degan joyni bosamiz endi biz hozir buni tekshiramiz men mana bu joyni bosaman drugoyni bosamiz va ko'rib turibsiz bizni papkalarimiz mana shu hozir sizda ko'rinib turgan mana bu rangdagilar hammasi bizni telefonimizni joyini egallab turgan narsalar endi meni o'zim yuklagan kinolar bor mana shular hozir joyini egallab turibdi ekan lekin hozir bizda android degan papka ham katta joyni egallab turibdi ya'ni 300 megabayt megabaytdan bu bizga telefonimizga bazida kerak bo'ladi Masalan, uchun meni telefonimni joyi unchalik um, hozir tugagani yo'g'u lekin sizda mana shunaqa muammo bo'layotgan bo'lishi mumkin mana shu papkaga kiramiz va mana shu yerdagi barcha papkalarni o'chirsak bo'ladi uni qo'rqmasdan o'chirasiz keyin telefon o'zidan o'zi yana shu papkani sazdat qilib o'zi yaratib olaveradi bundan siz hech qachon qo'rqmasangiz ham bo'ladi buning uchun biz hamma papkani tanlaymiz bu yerdan mana shu papkalarni egallagan papkalarni tanlab chiqamiz va udalitni bosamiz udalit на bosib qo'ysak hammasi udalit bo'lib ketadi agar e'tibor bergan bo'lsangiz boshida bizi egallab turgan joyimiz ellik foiz edi hozir qirq to'qqiz foizga tushdi ya'ni bizni joyimiz ozgina bo'shadi mana shu holatda siz hamxudd men qilgandek qiladigan bo'lsangiz albatta sizda joy bo'shaydi bundan tashqari ham bu to'g'risida ko'p videolar qilganmiz сiлkasi opisaniyalarda sa bor xohlasangiz tepada videoni ссылкаlari chiqadi bemalol o'tib sizga to'g'ri keladiganini ko'rib o'zizga foydali bo'lgan videoni tanlashingiz mumkin bo'ladi demak qisqacha videoimiz shundan iborat edi albatta video yoqqan bo'lsa videoga layk like bosing yoqmagan bo'lsa dislayk bosing keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling albatta time kanalida qoling